Aholining yo'llarda xavfsiz harakatlanishi avvalo yo'lovchi va haydovchi madaniyatiga bog'liq tushuncha. Harakat ishtirokchilari bir-birini hurmat qilsa, belgilangan qoidalarga to'liq amal qilib, manzili sari oshiqsa, demak, ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga munosib ulush qo'shgan bo'ladi. Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kuni qabul qilingan 172 sonli qarorning keng ommaga yetkazish ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro shahridagi Buxoro davlat universiteti yoshlari o'rtasida jinoyatchilikni va yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida profilaktik tushuntirish ishlari tashkil etildi. Tarbiya o'chog'i oliygoh. Bu yerda inson oq qorani taniydi. Madaniyati, dunyoqarashi boyib boradi. Shu jihatlar inobatga olinib, talaba yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ularning yo'llarda xavf-xatarsiz harakatlanishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasligi uchun mana shunday tadbirlar joylarda o'tkazilmoqda. Bugun serqatnov ko'chalar hammamizdan birdek e'tiborli bo'lishni talab qiladi. Nafaqat yoshlar, balki yoshi kattalar ham bir zumga hushyorlikni yo'qotsa, ma'lum bir xavfga ro'baro kelishi mumkin. Bugun yo'l harakati qoidalarini qunt bilan o'zlashtirayotgan o'quvchilar ertaga bu borada ham madaniyatli shaxslar bo'lib kamolga yetishi aniq. O'quv seminarida qatnashchilarga yo'l harakati xavfsizligiga oid qonunchilikda kiritilgan so'nggi o'zgartirishlar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tildi. Mutaxassislar fikricha, yo'l transport hodisalari oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir. Shu bois soha xodimlari tomonidan ta'lim muassasalaridagi talabalar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, yo'l harakat hodisalari yuzasidan tayyorlangan maxsus videorolik namoyish etilib, talabalar o'rtasida harakat ishtirokchisi sifatida ta'sirchanlik ruhini oshirish maqsadida ushbu usullardan foydalanilmoqda. Qatnashchilar tomonidan yo'l harakati qoidalari yuzasidan berilgan savollarga yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari javoblar berishdi. O'quv mashg'uloti qiziqarli va savol-javoblarga boy tarzda o'tib, barcha qatnashchilar yo'l harakati qoidalari yuzasidan o'z bilimlarini mustahkamlashdi.